Shiroboddan Angorga o'tamiz. Davlat rahbari bu yerga kunning quyosh eng kuchga to'lgan mahalliga yetib keldi. Tuman mas'ullari va bu yerdagi Angor Surxon g'ururi klasteri ta'sischisi prezidentni kutib olar ekan. Davlat rahbari dastlab paxtachilik va g'allachilikka ilmni joriy qilish orqali hosildorlikni oshirish ustida ishlayotgan urug'shunos olim Boyniyoz Jo'rayev tomon yurdi va undan sohadagi o'zgarishlar haqida so'radi. Domlaning ham yurt rahbariga javobi o'ziga xos bo'ldi. O'zgarish bormi? O'zgarish bor. Haqiqiy o'zgarish bormi? Hozir ko'raman. Ha, Surxondaryoda havo juda issiq. Paxtadan yaxshi hosil olish uchun 34-35 daraja harorat bo'lishi, havoning nisbiy namligi esa 30% dan kam bo'lmasligi kerak. Surxondaryoda bo'lsa, harorat 40 darajadan oshib ketib, nisbiy namlik 6-7% ga tushib qoladi. Shuning uchun ham bu yerda ingichka tolali paxta navlari bilan ishlash samara beradi. Shu yilning 2-aprel kuni ekilgan mana bu paxtalar shunday navlardan. Prezident paxta dalasi oralab yurib, ekinlarni, yangi navlarni ko'zdan kechirdi. Mana buni qarang mana. Mana buni qarang. Ikkinchidan bu qo'sh qator. Hali gullamasdan shunchalik. Biz bir paytlari 1-iyunda u kultivatsiya tugul hali ekmakkan paytimiz ham bo'lardi. 25-mayda ekardik. Mana endi 1-iyunda bunday hosil bu juda katta mehnatning natijasi, juda katta ilmning natijasi bo'ldi. Ushbu klasterning umumiy maydoni 11 ming gektardan ziyod. Shuning 5 ming yaqin gektarida g'alla ham yetishtiriladi. Davlat rahbari yangi g'alla navlari ekilgan va gektariga 80 sentner hosil olish kutilayotgan g'alla maydoni oralab ham yurdi. G'arq pishib, ko'zni quvnatib turgan bug'doy boshoqlarining donlarini ko'zdan kechirdi. Baribir hali tirang. Hali bu yerdan hali bu yer umumdor yerda. Ko'taramiz. Ko'taramiz. Ara bir qulga ko'proq yashdi. Bu Rossiyada kelgan birinchi yil ancha muncha qiynaladi. Kelgusi yil, so'nggi yil buni ichidan eng zo'rlarini atbor qilamiz. Bu yilgidan ko'proq hosil berib boraveradi. Adaptatsiya bo'ldi. Klaster rahbari bilan suhbat g'alla maydoni yonida davom etar ekan. Bu paytda shu atrofda g'alla o'rayotgan kombayn prezident e'tiborini tortdi. Qani ichini ko'raymiz mana shu. Mashinist kombayn kabinasidan pastga tushmoqchi bo'ldi, lekin davlat rahbari bunga hojat yo'qligiga ishora qildi va o'zi u yerga ko'tarildi. Shundan so'ng prezident kombaynni o'zi boshqarish istagini bildirdi va ruldagi mashinist bilan qisqa, ammo samimiy suhbat qilib bordi. Bu paytga kelib esa mashinist peshonasidan shoshqator terlar dumalashni boshladi. Kombayn salonida havo sovutish tizimi yaxshigina ishlab turganini inobatga olsak, ular mas'uliyat va hayajon terlari ekanligini anglash qiyin emas. To'g'ri-da, axir prezident bilan yonma-yon o'tirib, kombayn boshqarish hammaga ham nasib etavermaydi. Bu yerda ingichka talali paxtadan umumiy ochib chiqib, bag'da rahbar qilib maktab yaratinglar. Shunday. Institut bo'lish kerak aloq. Shunday. Baribir ingichka tola berdi kelajagi. Bu institut protokolga kirgizilgan. Davron tushundingmi? Sanga alohida ajratib Surxondaryoda bo'ladi. Surxondaryoda alohida. Kelganlar qashqadaryoliklar ham qaysi ekaman desa, agar cho'l rayonlaridan boshqadan kelib berdan o'rganib. Baza shu yerda. Bu klasterda qoshda.